Janob Lin, qotil uddalay olmadi. Oho, qiziq bo'lyapti. Ishni eplay olmading. Seni qanday jazolasam ekan, maslahatchi? Janob Lin, jahl qilmang. Hozir hammasini to'g'rilayman. Bu gal albatta yuzimiz yorug' bo'ladi. Gusichen, senga erisha olmadimmi? Boshqalar ham erisha olmaydi. Seni raqibing. Menga u haqida gapirma. U qip-qizil shayton ozginasi, lekin o'zini farishta qilib ko'rsatadi. Qilayotgan ishlari axlatxonadagi kalamushnikidan ham jirkanchroq. Rostdan ham jirkanch ekan. Aytgancha, singlingni kompaniyaga ishga joylashtirdim. Bu nima qilganing? Menga shantaj qilyapsanmi? Men uni himoya qilyapman xolos. Agar nikohimiz oshkor bo'lsa, atrofimizdagilarga ham albatta zarar yetadi. To'g'ri, seni unchalik ham xushlamayman, hattoki jirkanaman, lekin atrofimizdagi begunohlar jabr ko'rishini istamayman. Rahmat sizga xonim. Singlimga o'zim qara olaman. Unga zarracha yomonlik qilgan har qanday odamni o'z qo'llarim bilan majjaqlab tashlayman. Nima bo'ldi qizaloq? Meni sog'indingmi? Aka, men Go'shi kompaniyasiga ishga kirdim. Endi o'zim xohlagan direktor yo'lning oldida ishlayman. Miyav, gapimga quloq sol. Katta kompaniyada ishlash oson emas. Oldingi ishing o'zingga mos edi. O'zingni buncha o'tga choqqa uraverma. Aka, jinsingizcha, men ko'proq pul topishim kerak. Pul topib sizning to'yingizni qilamiz. Bo'pti, men ketdim. Gusinchen. Hoy sen, nega baqirasan? Xavotirlanma, uni o'zim himoya qilaman. Qo'ygar. Alyo. Oddiy qorovul shahardagi eng chiroyli qizga qanday osildi ekan-a? Seni sekin qiynab o'ldirishimni so'rashdi. O'yin endi boshlandi. Tamom bo'ldim deyaver.